Короче, barchaga salom, do'stlar. Sizlar bilan sizlar tanigan va sizlar bilgan Cloud Minecraft va yonimda Mestro. Yo, barchaga salom, do'stlar, sizlar bilan birgalikda man Mestro la la la. Ha. Короче, bola, o'zinglar oldingi videoda ko'rdinglar nima vaziyat bo'lganini. Qishlog'imizdan ayrilib qoldik va endi biz yangi qishloq, yangi, ya'ni yangi shahar qidirishga yo'l oldik Mestro bilan. Ну, hozir уже qorong'i tushib qoldi. Ну, sekin hali ham yo'ldamiz. To'g'rimi, Mestro? Да, tezroq bo'lmasa hozir bu yomg'irdan Да, o'shaning uchun tezroq ketish Qorong'idan kerak. qo'rqaman. Ah, o'tirib oldim. Давай, haydang. Go ketdi. Xo'sh, nima bolalar bor ekan bu yoqlarda? Ay, voy, lekin вообще qorong'i уже boru. Ah, to'xtang, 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 o'ng tarafdagi nima? Ah, Yo, what o'ng tarafda? Aw, tushunmadim, qanaqa bu? Tunnelmi? Qanaqadir tunnelga kirib qoldik. Yo, onasini hepsi. Uy. Na buldozer. Man qo'rqaman. He, bo'ldi, haydang, ketdik, qo'rqaman, ey. Nima bor bunaqa joyda? Yo'q, haydang, ketdik, tinchgina ketganimiz yaxshi. Ketdi. Да. Ah, Ay, deb. Voy, uylarmi? Uy, tushunmadim, bu yerda katta binolar. Ey, nima bo'ldi? Man qo'rqyapman. Benzin tugadimi? Orqaga sekin. Да, benzin ham tugadi da. Ozgina bor edi. Hozir quyib olaman. E, to'xtang, shu yerda qolib ketmaymizmi? Tezroq benzin bor bo'lsa qo'ying yoki yo'qmi? Aytgandim to'ldirib chiqing deb sizga. Benzin ham kam qoldi. Qarang, qolmadi вообще bunda. Voy, benzin ham tugab qoldi уже. Endi nima qilamiz? Hozir u bu joyga, pana joyga buni qo'yib turib, ertaga bir balo qilib, xullas benzin topib ketishimiz Ay. kerak bu yerdan. Demak, shu yerda tunab qolamiz bir kun, to'g'rimi? Tunab qolmasak ham bo'lmaydi. Balki u 2 kun. Yo'q, qarang, o'sha Bilmayman man. qorong'i tushyapti, bizda benzin ham yo'q. Bu qorong'ida hech nima qilolmaymiz. O'shaning uchun tunab qolib, ertalab benzin qidiramiz. Bu shaharda odam bo'lsa kerak, to'g'rimi? Да, balki bordir, bilmadim. Ну, вообще bu eski shaharga o'xshayapti. Mana bu ko'rinish, vau, mana bu yoqda yana ham Voy. katta binolar. Eh, bo'pti, metro, короче, mashinani qo'rqib qo'shlang ketaman. unda. Sekin bu yerda odam qidirib ko'ramiz, ustalarni. Aha, hop. Так. Yuring, bo'ldi, sekin odam qidirib ko'raylik, usta pusta deganday. Kim bor, ey? Ajina bo'lsa-chi? Ajina bo'lsa-chi? Ya, yo'q, ey, odam bo'lsa kerak. Kim bor? Makalaus orqasidan yuraverman. Tushunmadim, nimagadir hech kim ko'rinmayapti, metro. Shunaqa katta shaharda odam bo'lishi mumkin emas. Kim bor, ey? Kim bor? Oy, kim bor? Voy, man Tushunmadim. qo'rqyapman. Chaqmoq вообще. Bu yerda axlatchiliklar. Man boshimga tushib Bu yerda вообще man binolarga qarang, umrimda bunaqa bino, katta binolar ko'rmaganman. Yo, yo. Voy. Ah, lekin shuncha katta binoda chiqmagan odammiz. odam yo'q, yo'q. Не, top. Да, E, короче, ну. metro yomg'irda shalabbo bo'ldi boru. Nima deydi? Bitta joyga kirib olmaydi, pana joyga. Qayerga kiramiz? Panaroq joy topish kerak edik. Man bu uylar ham чё-то yaxshi ahvolda emas deb o'ylayman boru. Ku mana bunga kiramiz, qarang. Tayyor eshiklar ham ochiq ekan. Bularning egasi bo'lsa urishadi, bularning egasi yo'qligi ko'rinib turibdi. Bo'lmaydimi? Nima deb o'ylaysiz? Bilmadim, lekin вообще qo'rqyapman. Manga qolsa man mashinada ham qolaverardim. Yep, mashina bo'lmaydi unda. Короче, Bilmadim. tezroq borib uxlaymiz va ertalab qidiramiz. Shu kim bor? Hoy. Uy, chaqmoqni. Chaqmoq. Qayerda? Birinchi etajmi? Man Ikki qo'rqdim. ko'tarilamizmi? Normal joy topish kerak. Давай bu aylanib ko'ramiz ikkinchi etajni. Bo'ldi, bo'ldi, ikkinchi etaj. Tushunmadim. Hech nima yo'q. Bu yoqlarda nimalar bor ekan? Kim bor, ey? Voy, yomg'ir. Tushunmadim, men metro. Nimaga bu yerda odam yo'q? Shunday katta binoda odam yo'q, qarang, bitta ham odam yo'q. Uy, bir chiroq yo'q, qarang. Hech joyda butun shahar bo'yicha свет o'chgan shekilli bor-u. Да, вообще bu yoq O'zbekistondan ham battarmi deyman, ey. Да. Ya mayli, yuring, uchinchi etajga ko'raylik, balkim u bu narsa topilib qolar. Okey, voy, mana bu yoqda qanaqadir yog'ochlar yotibdi. Yo'q. Ey, mana bu eshik. Kim qo'ygan mana bu? Singan eshigi bor bu yerda. Так, Bu yoqda nima balolar bor ekan? Har doimgidek hech nima yo'q bu yerda. Voy, вообще budirib ketgan, qarang, nima tushgan bu yerga? Shunaqa buzilishi mumkinmi? Вообще-yu. Bu yoqda nimalar bor ekan? Siz mayli u yoqni qarang, men bu yoqni qarayman. O, mayli-ku. Так, bu yoq tarafda, Ay, короче. To'xtang, mana buni oling. Ha. Qani? Hozir. Fakelni bir donasini ikkalasi ham ketdi. Mana, bittasi oling. Bering. Man sekin ketib kiramiz. Tezroq qayting lekin. Bo'ldi. Короче, hurmatli obunachilar, ko'ryapsizlar, biz qanaqadir shaharga kelib qoldik. Endi shu shaharda iloji boricha tezroq tunab qolishga va ertalab odam qidirib, ya'ni benzin topib, bu shahardan tezroq ketishga harakat qilib ko'ramiz. Так, bu yoqda nima bor ekan? Bu yoqda. Aha. Voy. Yo, what the? Ha. Tushunmadim, nima? Nima? Ey, Ha, u yerda. Ajina ko'rdim. Ajina. Ajina? Ajina. Да, ajina. Bu qanaqadir maxluq. Qanaqa ajina? Nima? Jinni bo'lib qoldingizmi? Qani ajina? Qayerda? Man qo'rqyapman, man hozirda turuvdi. Man qochdim bu yoqdan. Qayerda? Binodami? To'xtang. Buncha qo'rqasiz, binodami? Да, binoda anavi sakkiz necha этаж ga, bir, ikki, uch, to'rt, besh sanashga emasdan. E, bro, to'xtang, charchagansiz, uxlamagansiz, 2 kundan beri yo'ldan, ishon uchun. Hozir qarang, bu yerda hech nima ko'rmayapman, o'zingiz bosib oling va qarang. Hozir man, endi, короче, yog'och terib kelaman, siz ungacha, o, mana qarang, man bu ikkita to'nkani bu yerga qo'ying va olov yoqib turing, iloji bo'lsa, man ungacha yog'ochlarni terib kelaman, bo'ladimi? Olov yoqishga. Okey. Ha, qo'rqmang, hech nimadan qo'rqmang, hech nima yo'q. Tezroq, mana yolg'iz tashlab Ha, ketmang. bo'ldi, hech nimadan qo'rqmang, hop. Okey. Ha, bo'pti, man ketdim. Так. Короче, obunachilar, metro nimadir ko'rdim, qo'rqyapman deyapti. Ну, charchagan, 2 kundan beri yo'lda, uxlamagan, o'shaning uchun shunaqa deyapti. Ну, ahamiyat bermaymiz. Короче, man yog'och topishim kerak. Так, yog'ochni qayerdan topsam bo'ladi? Ah, да, boya bu yerda yog'och ko'ring, shuni olib olamiz. Так, ah, mana bittasi. Так. Aha, bitta topdim. Va o'sha ko'cha qorong'u, hech nima qilmay tezroq terish kerak. Так. Mana buni ham teramiz. Olib olamiz tezroq. Так, oldik, tezroq metroni yoniga borsak, zo'r bo'ladi. Так, bu yoq qayerda bor ekan yog'och yana? Bu xonalarda bordir balkim. Так, eshikni ochamiz. O, да, adashmabman, bu yerda bitta yog'ochdan boramiz. Ну да, menimcha yetarli deb o'ylayman. Ну да, kamlik bo'lishi mumkin, yana qidirish kerak demay. Да, qayerda bo'lishi mumkin yog'och yana? Bu yerda yog'och ko'rinmayapti. Так. Juda g'alati ovozlar eshityapti. Qayerdan eshityapti ovozlar? Ha, ну mayli. Ahamiyat bermaymiz. Ha, да, bu yerda ham kam. Короче, yetib qolar. O, metro. To'rtta yog'och Man yetadimi? o't yoqdim. Да. Bugun kechgacha yetadi. O, Mana man yoqib qo'ydim. Zo'r. Yo, o'chirib qo'ydim. Ha, bo'ldi. Короче, nima qilamiz? Uxlaymizmi endi yo bitta aylanib chiqamizmi bu yoqni? Yaxshilab. Siz aylanib chiqdingizmi hamma yoqni? Yuringchi. Man o'zim Yurayman, qo'rqaman, bilasiz. Man ham qo'rqqanimcha aylanmadim-da. Bom, bitta qopga qolib ketdi bu yoqda. O, oling. Ana. Qani? Au, kim bor? Yog'och bilan solaman nimadir bo'lsa. Kim bor? Tirik jon bormi? Qarang, mister, bu yerda oynalar singan. Nimadir bo'lgan menimcha. Judayam g'alati lekin. Bu yoqdagi O, taxta kimga kerak? taxta O, bor bu ekan, yoqda ham olamiz. taxta bor ekan. Ha, вот bu yerda sandiq. O, sandiq. Yo, what the? Yo, what the? Nima, qani? Voy, shuncha oziq ovqat bor ekan bu yerda. Voh, вообще zo'r, olib olamiz. E, qanaqa oziq ovqat bu yerda? Оружия lar bor ekan, qarang. Bom, man bittasini olaman. Wow! To'xtang, так. Chaqmoq yomon chalyapti. O'qlarni olamiz. E, menimcha qarang, man 100% kallam ishladi. Qarang, mister, bu joyga nima bo'lgan man tushundim. Ha, bu joyga menimcha urush davridan qolgan, ya'ni yoki Zombie apocalypse. urush bo'lgan. O'lib ketamiz. Qarang, sababi qurollar bekordan bekor turgan joyi bu yerda. Qarang. Да, ну, lekin balki zombilar bordir. Zombi apocalypse. Да. Ну, rostdan bitta Tilni o'ylab bilaman. qarasak, shaharda hech kim qolmagan, to'g'rimi? Va binolar qulagan va bu yerda оружия lar. Ну, menimcha aniq urush davridan qolgan yoki ya'ni yoki да, mister aytgandek, zombi apokalipsis bo'lishi mumkin. Ну, yaxshilab qurollanib olamiz oldin. Ну, qanaqa vaziyat bo'lishini hech kim bilmaydi. Tekindan tekin kelib turgan uchun hammasini olamiz. Va buni ham olib olamiz. Так. Granatani oldingizmi, Mestro? Yetarlicha? Да, man oldim. Vau. Yarmini oldim, xullas. Ha, bo'ldi, короче. Nima qilamiz endi? Uxlaymizmi? Nima deb? Uy, chaqmoqqa. Chaqmoq. Короче, Mestronda tezroq uxlaylik, juda g'alati bo'lib ketyapti. Mana g'alati ovozlar eshitilyapti. Tezroq, qancha tez uxlasak, shuncha tez tong otadi, to'g'rimi? Да. Man shu Oo, uydan olib keldingiz. Да, ye. Ya, mayli, unda siz burish shu yerda uxlaysizmi? Да, man shu yerda uxlayman. A, man unda sekin Tashqarida uxlayman. Birpas olovni yonida o'tiraman, bro, keyin man ham uxlayaman, bo'ladimi? Да, mayli, bo'laveradi, o'zingiz bilasiz. Man bu yerga qo'yib qo'yaman. Bo'pti, bro, unda man Uxlayveraman. sekin olovni yonida o'tirib, Uxlayman. anaqa qilib kelay. Man bu yerda oyna yo'q ekan, nima qilaman? Ha, qo'rqmang, o'g'il yotib, mani chaqiring, kelaman, hop. O'zim qarovullik qilaman sizga. Aha. Ya, rostdan ham, Mestro, qarang. Agar qo'rqayotgan bo'lsangiz, man ham qo'rqmayapman deb aytolmayman. O'shaning uchun, да, tun yarmigacha man uxlayman, soat 3 gacha va 3 dan 6 gacha siz uxlaysiz, bo'ladimi? Yo'q, to'xtang, adashib ketdim. Oldin siz uxlaysiz, keyin man uxlayman, bo'ladimi? Mayli, ertalabga yaqin turganim yaxshi, to'g'rirog'i. Да, короче, bo'ldi, soat uxlang. Soat 3 yoki 4 da man uxlayman. Ungacha man qarovullik qilaman, bo'ladimi? Okey, demak, ikkala joyda ham mazza qilib oyoq cho'zib yotaveraman Ha, ekan. bo'pti, buni ketdim man unda. Ishini olib qoling. Aha. Короче, hurmatli obunachilar, man eshitganlardek, bugun qorovullik qilaman, ya'ni Mestro 3 gacha uxlaydi va 3 dan keyin man uxlayman. Endi man zerikib qolmaslik uchun nima qilsam ekan? Так. Nima qilsam ekan bu yoqda? Так, o, olovni yonida biroz o'tirib, maza qilib dam olsam bo'lmaydi. Да, bugun qo'limdan kelgancha uxlamaslikka harakat qilaman. Harakat qilaman. Так. Nima, chaqmoq, nima ovozi? Ha, bo'ldi, короче. Ko'zim ilinib ketdi. Tushunmadim. Nima bu? Tushunmadim. Klaus, o'zingni emas, Klaus, o'zingni emas. Bu tush ko'ryapsan sen. Nima bu? Mestro qayerda? Mestro, ishini oching, Mestro, tez. Mestro! Ey, chiqing. Ey, короче, Nima bo'ldi? Ishoning, aytsam ishonmaysiz. Bu yoqqa keling, короче, boya mana bu yerda Xo'sh, yana qorong'i bo'lib qoldimi? Nima? Ey! Yomon. Ey, to'xtang, Mestro. Ishoning, boya o'tirgandim, ko'zim ilinib ketdi va uyg'ongan paytimda anavi binoni ichida bir narsa menga qarab turgandi, bitta katta, bilmadim qanaqa, короче, bitta monstermi, arvohmi, ishoning, o'zim kelolmayman вообще. Jinni bo'lib qoldim. O'zingizni bosingman, kecha hazillashgandimi? Nima, siz men bilan yana hazillashmoqchi? Yo'q, qanaqa hazil, Mestro, ko'rdim, o'z ko'zlarim bilan ko'rdim, Mestro. Серьезно. Hatto nimalar deyapsiz? Qayerda? Man kecha hech narsa ko'rmagandim, man просто. Voy, man bu yerda o'tirgan paytimda bitta uyg'onib qoldim. To'g'rimda turganda menga qarab, типа, seni o'ldiraman degandek qilib. Yo'q, what the? Ey, yo'q, unaqasi bo'lishi mumkin emas. Bu yoqda bizdan boshqa hech kim yo'q. Aniq. Yo'q, Mestro, bor, чё-то man bu yerda qololmayman, bor. Ishoning, вообще kech kerak bu yerda tez. Man o'sha ko'nglim g'ash. Ну да, lekin ketish kerak, bu to'g'ri. Lekin qanday? Bu yerda lekin hech kimni men ko'rmadim. Men bo'pti, охрана lik qilib ham o'tiraveraman. Agarchi охрана lik qilib qilsam ekanini bilaman, to'g'ri. Mani uxlayotganimni ko'ra olmayapsiz, to'g'ri. Yo'q, ketaylik, bo'ldi, Mestro. Laji, короче, kerak emas. Ketaylik, qishloq qidirib ketaveraylik, bo'ldi. Bo'lmaydi bu, shaharda qolmayman boshqa, 1 minutdan qolmayman. O'shaning to'g'rida katta tanasi siznikidek yoki manikidek emas edi, u вообще katta edi. O'sha oyna qanday kattalikda bo'lsa, monster shunaqa katta edi u arvohim. Voy, sho'rmoqlarni. Ну, mayli. Mana o'zi bu yerda qolgim kelmayotgandi. Bu Bo'ldi, ketamiz. Давай, olovni o'chiring, ketdik. Bo'ldi, ketdik tezroq. Shahariga ham, o'ziga ham. Chiqing, ketdik. Narsa, yotadigan narsadan olmaysan. Kerak emas, o'lish xohlamayman, ketdik tezroq. Pastda ekan eshik. Так. Qayerda? Yo'q, qayerda? Mashina qayerda edi, mashina? Men bilmayman. Ha, qayerda edi? Men qo'ydim-ku. Bu yoqdamidi? Ketganmiz, men bu yoq. Qayerda edi mashina? Bu yoqda emasmidi? Bu yoqda edi. Adashib qoldingmi, qayerda edi? What siz, man sizga aytgandim, birga o'zimiz bilan olib kelib mashqqa qo'yaylik deb. Ey, Ah, mayli. Nima qilsak bo'ladi endi? To'xtang, man bu Bilmayman, binoda ko'rdim, bu yerga bormaylikmi? Qo'rqyapman borishga. Ey. Binoni ichidan chiqib qolsa nima qilasiz boyagi narsa? Yo'qoling. Balki siz maxluqdirsiz, men qayerdan bilaman? Давай-ка, mayli. Au, bu yoqlarda kim bor? Kechasida ya, ertalab uyg'oting degandim. Hozir uyg'oting. Ey, man boyagi narsani ko'rib вообще qolishni xohlamayapman bu yerda. Короче, man bu binolarga kirib tekshirib ko'raman balkim. Yo, what the mani nimaga ertalab uyg'otmadingiz o'zi? Ey, chaqmoq biling. Nima qilsak bo'ladi? To'xtang, mister, yuring, yuring. Короче, manda bitta ideya keldi. Ya'ni boyagi monsterni ko'rgan joyimizga kirib ko'ramiz. Ya'ni aniqlik kiritmasak, yo birov aniqlik kiritmasak, o'zimizga xavfli bo'lishi mumkin. O'shancha borib ko'rish kerak. Man sizga isbotlab qo'yaman, siz aniq tush ko'rgansiz, uyqusirab. Yuring, yuring, boramiz boyagi joyga. Monsterni ko'rgan joyga. Qayoqda edi? Bu yoq tarafda 100%. Qaysi bino? Yuring, yuring, ko'rsataman. Так, mana bu joyda o'tamiz. Ey, bino bor edi bu yoqda. Ey, Siz bu tarafda emas, narigi tarafda emasmi deysiz? Narigi tarafdan ko'rganmiz. A, man shu binomidi? Qarang, qarang, mana bumidi? Qaysi edi? What the fuck? Yo, mana bu yoqqa yuring. Yuring, bu yo'l boshlang, man juda Yuring, orqaga. o'shani o'zim yo'qotib qo'yganman boyagini ko'rib. Yo'l boshlang. Xo'sh. Man bitta busta Sindiraymi? Qo'yavering, mana bu eshikdan chiqamiz. Yo, eshikdan chiqamiz. Aha. Mana. Mana buni sakkiz nechinchi etaji endi? Bu sakkiz etajgami? Bu Man так to'rtinchi etajda ko'rdim. Да, to'rtta ko'rdim. 100% to'rtinchi etajda. Так, To'rtinchi etaj? Да, eshik bormi bu yoqda? Sindirib kiring. Так, mana shuni aniqlik kiritamiz va tezroq ketish kerak. Hay, go, go, go. Bu yerdan sakrab o'tamiz. Sandiqda, sandiq ham ochilmas ekan bu yerda. Ey, mestro. Voy, ey, ochildimi? Короче, Ochiladi. Shu binoda to'rtinchi etajda ko'rdim. Sekin borib ko'ramiz. Va agar topsak ilojini qilamiz, agar topolmasak ketamiz, bo'ladimi? Go. Короче, Okey, qani to'xtang, olg'a. to'xtang, так. Bu ikkinchi etaj Так уже. что manda А, да, qurolim bor. Короче, bo'ldi. Bomba. Ikkinchi etaj. Nechinchi etajamiz? 3mi, 2mi? Uchtamiz. И bu yerda to'xtang. E, шаг ishlayapti, qarang, qanaqadir шаг. E, шаг ishlayapti. Шаг? Да. Yo, what the Ey, fuck? yaqinlashib kelyapti, qayerda biz? E, tushunmadim, qayerda kelyapti? Yo! Ey, ey. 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 Mestro? Mestro? Tushunmadim. Mestro, hazil qilmang. Mestro, hazillashmang, biroq qayerdasiz? Tushunmadim, Mestro. Yo, Mestro qayerda? Mestro. Tushunmadim. Metro yo'q bo'lib qoldi, do'stlar. To'rtinchi etajga chiqib ko'rish kerak. Boyagi maxluq bu yerda, да, boyagi arvoh bu yerda juda ko'rinmayapti. Но, lekin Mestro qayerda? Yo, Mestro. Tushunmadim, bo'lishi mumkin emas. Boyagi шаг kimni шаг i edi? Короче, mayli. Так, bo'ldi, kerak emas. Tezroq pastga tushib Mestroni qidirib ko'ring. Keyin tezroq ketish kerak bu yerdan. Так, tezroq pastga tushamiz. Mestroni topish kerak. Mestro qayerda ekan? Но, mayli. Так, eshik qayerda? Eshik, man tezroq tushib iloji bor mestroni topib, yo topolmasam, bilan qayerda yurib ketdi metro? Yo, вообще fantastika. Shunday yonida turgan paytda birdaniga yo'q ketdi. Bu qanaqa bo'lishi mumkin bunaqa? Но, mayli. Eshik qayerda, chiqadigan eshik? Bu nechinchi etaj? Bilan ikkinchi etaj, tezroq tushishim kerak. Va metro qayerda ekan? Eshik qayerda? Bo'ldi, metro qayerda ekan? Tushunmadim. Ay, yo'q! Kimdir qo'lyapti mani. Boyagi ko'rgan maxluqim qo'lyapti mani. Qoch, qoch, qoch tezroq. Qoch, qoch, qoch tezroq. Nimaga ham keldim bu shaharga? Nimaga ham keldim? Yugur, yugur. Ey. Ey, ey, Mestro?